Әр жерде секірді, екеуі қосылып өкірді. Өлтіремен деп Манасты, Манастың ізінен жүгірді. Келіспейтін қылық істеп, Қалқабатты бүлдірді. Жеңілгенін білген соң, Манастың бақыт тойына екеуі тілек білдірді. Бақытлы бол, Ділназбен бас қосыпсың. Бір бақытты тілеймін, Ділназ жаным. Ойланып көр, қызады ау менің қаным. Маған тигенде жетпей ме менің малым? Тәңірбайдың бұл сөзіне қосылып, Бахадырдың айтып тұрған гәп дейді: Тудырайын тудым, сиыр жылы туылдым. Бір сен үшін төбелесіп, мектептен де қуылдым. Ақырғы сөз Манасқа да берілді. Манасыңам сөйлеп тұрып керілді. Ох, ох, қапа болмаң, достарым. Еле кеш емес, 18-де жастарың. Ділназ қыздың соңы емес, соңы болса да оңлы емес. Ділназбенен қосылдым, қосылып бақытлы болдым. Жақсы сөзбенен алды қыз кеулін мендей батырдың. Ақырғы сөз Ділназға да берілді. Ділназам өз тілегін білдірді. Манасты мен жақсы көрмеймін, Манасты мен онша сүймеймін. Егер Манастан мен айырылсам, ярай, Манасқа мен қайтып тимеймін. Мен сіздерді, әзизім, сіздерді, әзизім, ұмытпаймын, мәңгі еслеймін. Комсомол той соныңменен тамам болыпты. Тойға келген қонақлардың кеулі толыпты. Бахадыр менен Тәңірбай сол жерде қоныпты. Түніңменен тағы баса бас болыпты. Манас пенен Ділназ қоса алмапты басларын. Ояғын айтсам, қызық болмас, әзиз достарым. Соныңменен тыныш жүрмей Тәңірбай ашық болды Құрбан атлы гөзалға. Бұл дүнияда қыз қапылып қалғандай, Бахадырам ашық болды Құрбанға. Тәңірбайда костюм шалбар, костюмі кең, шалбары тар, германский көйлек киген, французский духи сеуген, келді уәделескен орынға. Бахадырде ақ кроссовка, қара шалбар, көк футболка, ол да келді осы орынға. Екі жігіт ұшырасты, бір бірінен хал сұрасты, бірақ айта алмады ау сырларын. Тәңірбай тұр кіженіп, Бахадыр тұр сөгініп, бірақ айта алмады ау сырларын. Бір гүзал қыз киятыр көшені бойлап, күтіп тұрған Бахадыр жігітін ойлап. Көріп қойды Тәңірбайдың тұрғанын шошаңлап, іркіліп қалды гөзал Құрбан, ал қалды тоқтап, ал қалды ау тоқтап. Кетер деді, кетпеді, оған шыдамы жетпеді. Ақыр соңы Тәңірбай айтып салды ойланбай. Кешегідей емеспін мен бүгін, спортзалда өтеді әр күнім. Жақсы сөзбенен кетпесең сен егер, мына жерде қалады өлігің. Бахадыр жора, Бахадыр жора, көп ойнама сен, сенің ойнайтұғын адамың емеспен. Егер де жақсы сөзбенен кетпесең егер, бір удардан теуіп өлтіремен мен. Бұл сөздер Бахадырге де жақпады. Бахадырам өз гәпін былай баслады: Ойнап тұрған жоқпан, жора Тәңірбай, айта бершеш әстен бақырмай. Каратист болсаң да, мені ұрсаң да, айта бер ешектей аңқырмай. Тәңірбай, Тәңірбай, айта бер бақырмай, білемен мен сенің жағдайыңды. Тәңірбай, Тәңірбай, айта бер мақтанбай, халыңды біл, жора, халыңды. Бәрібір Ділназ менікі. Sog'intiradi maktab, katta tanaffus va qish. Sog'indim maktab hovlisin, qishda muzda sirpanishni. Sog'indim aktiviy zal va o'xshamagan chiqishimga. Men yoqtirgan sodda qizcha menga qarsak chalishini. Sog'indim o'qituvchimni menga bergan dakkilarin. Qo'msadim bugun hatto menga qo'ygan ikkilarim. Menga yoqardi oynadan tashlab qochish darsdan. Va bunaqa vaziyat kelsa turmasdik hech ikkilanib. Hammaga qadrdon o'sha filmda Makali Kalkin, Один дома ekranlarda Ebenezer Scrooge ham. Sog'indim o'sha qishni va yangi yil ertagin. Rasm chizish yoqardi qalamda emas, ruchkada. Berkinma chog'lar, endi o'ynamaymiz mahallada. Beg'uborlik endi bizdan sekin-sekin yo'qoladi. Esga solar ko'p narsani o'qiganimda har doim o'sha sariq devni minib Xudoy berdi To'xtaboyev. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir-birini quvib yana o'tib borar fasllar. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir-birini quvib yana o'tib borar fasllar. A'lochi emas qurbon bezori bo'lgan maktabda. Sevgan fanim musiqalik, qalbi edi tosh kabi. Popka ko'tarish yoqmasdi uchta fanga bitta daftar. Bolaligim tog' ortiga cho'kdi bir quyosh kabi. Sog'indim maktab formam, tasviriy san'at darsin. Kundalikka ikki baho qo'yilgan varoqni yirtib. Sog'inganman sinfdoshlar bugun hamma hammasin. Xafa qilganmiz qancha qizlar sochidan tortib. Sog'indim berkinma chog'ni qorong'u tushgan mahalda. Tun qo'ynida berkinishga joy qidirib yugurishlar. Qadrdon ko'chalar, bizga qadrdon mahalla. Maktabga erinib ertalab zo'rg'a turishlar. Ishonardik oldinlari Qorboboga chin dildan. Va kelardi Qorbobo ham Moskvichda Shirakayev mo'ri. Hammasi eshik ochib kirib kelsa ko'chadan. Kimligini tanisakda ishonardik indamay. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir-birini quvib yana o'tib borar fasllar. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir-birini quvib yana o'tib borar fasllar. Sog'intiradi maktab, katta tanaffus va qish. Sog'indim maktab hovlisin, qishda muzda sirpanishni. Sog'indim aktiviy zal va o'xshamagan chiqishimga. Men yoqtirgan sodda qizcha menga qarsak chalishini. Sog'indim o'qituvchimni menga bergan dakkilarin. Qo'msadim bugun hatto menga qo'ygan ikkilarim. Menga yoqardi oynadan tashlab qochish darsdan. Va bunaqa vaziyat kelsa turmasdik hech ikkilanib. Hammaga qadrdon o'sha filmda Makali Kalkin, Один дома ekranlarda Ebenezer Scrooge ham. Sog'indim o'sha qishni va yangi yil ertagin. Rasm chizish yoqardi qalamda emas, ruchkada. Berkinma chog'lar, endi o'ynamaymiz mahallada. Beg'uborlik endi bizdan sekin-sekin yo'qoladi. Esga solar ko'p narsani o'qiganimda har doim o'sha sariq devni minib Xudoy berdi To'xtaboyev. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir-birini quvib yana o'tib borar fasllar. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir-birini quvib yana o'tib borar fasllar. A'lochi emas qurbon, bezori bo'lgan maktabda. Sevgan fanim musiqalik, qalbi edi tosh kabi. Papka ko'tarish yoqmasdi, uchta fanga bitta daftar. Bolaligim tog' ortiga cho'kdi bir quyosh kabi. Sog'indim maktab formam, tasviriy san'at darsin. Kundalikka ikki baho qo'yilgan varoqni yirtib. Sog'inganman sinfdoshlar, bugun hamma hammasin. Xafa qilganmiz qancha qizlar sochidan tortib. Sog'indim berkinma chog'ni, qorong'u tushgan mahalda. Tun qo'ynida berkinishga joy qidirib yugurishlar. Qadrdon ko'chalar, bizga qadrdon mahalla. Maktabga erinib ertalab zo'rg'a turishlar. Ishonardik oldinlari Qorboboga chin dildan. Va kelardi Qorbobo ham Moskvichda shirakayf. Mo'ri tamas eshik ochib kirib kelsa ko'chadan. Kimligini tanisakda ishonardik indamay. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir-birini quvib yana o'tib borar fasllar. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir-birini quvib yana o'tib borar fasllar. Sog'intiradi maktab katta.